болбосо, караңгы жарык болбой, ай болбосо, чыракта бирик күйбөй, май болбосо, таланын көркү кайда, гүл болбосо. Düşmanın yazgan abı sür bol boso, ala tugurku gelme gel bol boso. Akkan su tüzge tatmaz, soy bolmasa, karangı yoruk bulmaz, oy bulmasa, çırakta bilik kıymaz, moy bulmasa, dalanın kürkü kayda, gül bulmasa. Bunçalar gülün açmaz, ayolning körki qayda, soch bo'lmasa, podshoh körki qayda, xalq bo'lmasa, bu vatan körkka kelmas, xalq bo'lmasa, bu vatan körkka kelmas, xalq bo'lmasa. Rahmat, Xobiz aka, ajodingizga ajod. Sizlarningdan. Men Jasur Rahmonovga so'z navbatini beramiz. Yaxshimisizlar, yetib. Men ham chetdan kelganman. Yo'q, qaravdan kelganman. Ketdik. Yurtdoshlar, mana so'z ustasi Xondan Jasur Rahmonovga so'z navbatini beramiz. O'rtoqlar, bugun mana Ahvor Baxsh ukamiz, Nihol davlat mukofoti sovrindori Ahvor Baxshidan usol oqshomda yig'ilib turibmiz. Hamma san'atkorlar, baxshilar, elimiz, xalqimiz ardog'ida bo'lgan san'atkorlar hammasi shu yerda. Kelin-kuyovlarga baxt tilaymiz, baxtli bo'lsin. Nasib bo'lsa farzandlarning to'ylarida ham shunday yig'ilish hammamizga nasib bo'lsin. Hamma blogerlarning ishlariga omad. Shunday.